Ma'lumki, har birimizning xonadonimizda gullar bilan to'ldirilgan yashil burchak mavjud. Shuni ta'kidlash kerakki, gulchilik deb ataluvchi mashg'ulot qiziqarli bo'libgina qolmay, u daromad manbai ham bo'lishi mumkin. Gullarga oddiy havaskorlikdan boshlangan ishim keyinchalik katta tadbirkor bo'lishimga turtki bo'ldi, deydi Nўмонжон aka. 20 yil bo'ldi boshlaganimizga. Birinchi boshlaganimizda juda ozgi pul bilan boshlaganmiz. Endi ozroq qilganmiz-da. Eksport divizida boshlaganmiz-da. Eksport o'tgan yili 2 mashina qildik, Mercedes mashinada Bishkekka. Ana 30 turdagi gullarni hammasidan jo'natdik. Tadbirkorimiz faqat issiqxonada gullar parvarish qilibgina qolmay, bu yerda banan ko'chatlarini ham yetishtiradi. Banan ko'chatni biz 2010 yili botanika bog'idan bir tup ko'chat olib kelib, uyimizda 4 metrli balandlikda bananni pishirdik. 25 yillik O'zbekiston mustaqilligiga kitob chiqdi Germaniyadan. O'shini o'rtasiga ashu bananni ashu gazetadan ko'chiribdi. Men kastimshim doppida 30 kilo bananni ushlab turganman. O'zbekistonda birinchi banan pishirganmiz. Yurtimizda gulchilikka qiziquvchi tadbirkorlarga keng imkoniyatlar yaratilmoqda. Xususan Andijon viloyatida ham noyob gullarni yetishtiruvchi dehqonlarning soni ham ortmoqda. Ushbu gulning nomi bugumeriya hisoblanib, Arabistondan yurtimizga keltirilganiga 3 yil bo'ldi. Bugumeriya asosan issiq o'lkalarda o'suvchi manzarali gul hisoblanib, novdalari yordamida ko'paytiriladi. Yana bir tadbirkorimizning issiqxonasida bugumeriya singari gullarning 10 ming xil turdagisi mavjud. Bu yerda boshlaganimizga 3 yil bo'ldi. 3 yildan beri shu xalq xizmatini qilyapmiz. Noyob gullarni chet eldan, atrofdan yig'ishtirib kelib, o'stiramiz va yetishtiramiz. Gullar uchun qishda yaxshi istilishi juda muhim. Bunday gullarning parvarishida mehr va bilim talab qilinadi. Asosan chet eldan keltirilgan gullardan yurtimizda ko'paytirib, uning yangi navlarini yaratib, import darajasini ortishiga va chet elga eksportni ham yo'lga qo'yilishiga erishilgan. Eksportni endi hozircha Qirg'iziston bilan shartnoma tuzmoqchimiz, Qozog'istonlar bilan shartnoma tuzmoqchimiz, Tojikiston ham kelyapti. Shular bilan shartnoma tuzib, tadbirkorligimizni rivojlantiramiz. Gullarni tuproqqa ekkanimizdan so'ng uning o'zi o'sishni boshlaydi. Shunchaki bizdan talab qilinadigan narsa namligi va tuproq biologiyasidan xabardor bo'lishdir. Bu kun Mohizar Bahriddinova, Dilmurod Muhammad Azizov, Andijon.